bismillahi rohmanir rohim qoi dard va davo kitoblarini sharhini davom etyapmiz bugun yigirma birinchi aprel ikki ming yigirmanchi yil gunohning uqubatlaridan yana biri bandaga insonning o'zligini unuttirib qo'yishligi gunohlari agar odam o'zligini unutib qo'ysa o'z nafsini e'tiborsiz tashlab qo'yadi buzib halok qiladi buni eng katta bir misolini mana alkashlarda nashamandlarda ko'rsangiz bo'ladi shu darajaga boradiki o'zini odamligini esidan chiqib ketadiyu kimni bolasi u ota onasi bor edi uni masalan farzandlari borligi esdan chiqib ketadi xotini borligi qancha odamlar mana rossiyalarda shunaqa qilib yuribdiku hozir qarasangiz o'zi o'zligini unutib qo'ygan kim edim men o'zim hatto ba'zi katta katta mansablarda yurgan odamlar ham shunaqa qilib xor bo'lib ketadi qarasangiz tuppa bir mansabni egasi bo'lganlar oxiri ichib chokib mana shunaqangi xor bo'lib o'zligini unutb oradi oxiri shunday qilib o'zini halok qiladi bir joyda muzlab o'lib qolgan bo'ladi qarasangiz yotib yoki bir joyda mana shunaqangi bir moshina bosib ketib bir narsa bo'lib o'lib qolgan bo'ladi qarasangiz endi agar aytilsaki qanday qilib odam o'zligini unutadi agar o'zligini unutsa u nimani eslaydi o'zi nima degani o'zligini unutish odamni endi mo'min uni aqliga sig'dira olmasligi mumkinda biz aytyapmizku masalan johil jamiyatda qarasangiz hech ajablanarlik narsa emas odam o'zligini unutib yuborishi aytiladiki ha unutadi odam hech qanday ajablanarlik narsa emas deap u eng katta unutish o'zi shu odam o'zligini unutib yuborishligi masalan haligi fohishalarni ham qarang o'shalar ham aslida bir vaqtlar bunday otasi bo'lgan onasi bo'lgan ularni ham opasi bo'lgan singlisi bo'lgan ular ham bunday odamga o'xshab o'sha hayotini qo'msash kerakku o'shalar qomsamaydimi o'sha avvalgi bunday bir oila bir baxt saodatini qanday qo'msamaydi qumsaydi albatta hattoki masalan er tiyib ketgan ayollar o'zini yoshligini ota onasi aka ukalari bilan birga bo'lgan davrini qo'msaydiyu demak ular ham qo'msash kerak asli faqat gunohi unga ana shuni unuttirib yuboradi o'zligini unga unuttiribyuboradi ya'ni o'zini kimlik esidan chiqib ketadi odamni alloh taolo oyatda aytadi bu haqida mana hashr surasi o'n to'qqizinchi oyatida sizlar ollohni unutib keyin olloh ularga o'zligini unuttirib olganlarga o'xshamanglar ular posiqlar mana qarang odam ollohni unutib posiq bo'lishligini olloh jazosi nima deyapti o'zligini unuttirib yuboradi olloh unga olloh u odamlarga ularni o'zligini unuttirib yuboradi nima uchun ular ollohni unutdi va fozih bo'ldi ya'ni demak agar banda de robbisini unutsa ubhan birinchi olloh uni unutib yuboradi keyin unga o'zligini olloh unuttirib yuboradi nasulloha fanasiyau deydi mana bu tavba surasida keladi oltmish yettinchi oyat ular ollohni unutdilar olloh ham ularni unutib yubordi olloh demak o'zini unutgan bandaga ikki jihatdan uqubat beradi birinchisi ollohni o'zi ham uni unutib yuboradi ikkinchisi unga o'zligini unuttirib qo'yadi olloh uni unutib yuborishi nima degani aslida biz aytdikku olloh unutadi emas olloh unutmaydi olloh uni unutishligini ma'nosi uni tashlab qo'yadi itdek xor qilib qo'yadida balki itni tashlab qo'ymaydi olloh yaratgan uni qaraydi unga olloh rizqini beradi boshqa qiladi lekin uni tashlab qo'yadi alloh unutgan odamni uni tark qiladi Allah. olloh taolo voz kechadi undan zoyi qiladi uni halokat unga shu darajada yaqin bo'ladiki insonni qo'li og'ziga qanday oson yaqinlashadi ana shundanda oson unga halokat yaqinlashadi keyin ya'ni u har qadami parakat chiqib kelaveradida o'sha odamni ya'ni ammo endi o'zligini olloh unga unuttirorishligi esa unga oliy nasibalarini unuttir oadi olloh ya'ni inson o'zini nafsini bir ulushlari yani. borku dunyoda mana oila baxt xotin farzand ota ona degan narsalar saodat sabablari baraka topish isloh va shu komil bo'laydigan insonga komilligi uchun kerak bo'lgan narsalar hammasini olloh insonga ana shularni unuttirib yuboradi shu darajadaki xayoliga kelmaydigan qilib qo'yadi bu bor aytyapmiz yuqorida arkashlarni oldiga borib so'rasangiz ey bor deydi sen kimsan sen otang yo'qmi seni onang yo'qmi yoki fohishalarga masalan o'zligini shu darajada olloh unga unuttirib qo'yadi esiga kelmaydigan qilib qo'yadi kimligini o'zini va unga o'sha himmatini sarflamaydigan qilib qo'yadi rag'bat qilmaydigan qilib qo'yadi uni hech xayolidan o'tmaydi qas qilib unga bu narsalar ta'sir qilmaydigan qilib qo'yadi ya'ni shunaqangi unga o'zligini eslatsangiz borib sen kim eding bir vaqtlar qara ahvolingga deb unga eslatsangiz ta'sir qilmaydigan qilib qo'yadi keyin yana insonga olloh o'zligini unuttirishligini ko'rinishlaridan biri o'z nafsini ayblarini olloh unga unuttirib qo'yadi nuqsonini o'zini nafsini ofatini hayoliga kelmaydi u ayblarini ketkizish yoki isloh qilish hozir mana shu narsani ham aytamizu mana qarang saroy mulalarda ko'rasiz o'zini umuman aybi yo'q deb o'ylaydi hamma bilib o'tiribdi uni qarang o'zi bilmaydi bu bitta saroy mulalarga xos emas bu odamni gunohkorlarga xos bu ya'ni kim ana shunaqa gunohi ko'paysa olloh unga o'zini aybini ko'rmaydigan qilib qo'yadi hech o'zini hech narsada aybi yo'qdek hech nuqsoni yo'qdek hech o'zini bir ofati yo'qdek o'zini odam his qilib qoladi keyin yana nafsiy kasalliklarni olloh unga unuttiradi qalbiy kasalliklarini og'riqlarini hattoki ya'ni masalan gunoh qilsa odam asli qalbi og'rishi kerakku ana shuni olloh unutirib qo'yadi qalbini og'rimaydigan qilib qo'yadi gunoh qilsa ham masalan iymoniniz bo'lsa hozir sizda qalbinizda bir odamni ko'nglini ortib qo'ysangiz shugacha uxlolmasligingiz kerak qo'ymaydi nafsiz iymoniz ya'ni chunki gunohni og'rig'i bor uni qalbiz his qiladi endi agar odamni gunohi ko'payib ketsa u o'ylamay ham qo'yadi ana shu narsani bugn ko'chaga chiqib nechta odamni qalbini ortib keldi internetda o'tirib olib masalan nechta odamni so'kdi qalbini ortdi o'ylamaydi uni odam mana yani shu odam o'zligini unuttirib olganligidan olloh unga nafsini kasalliklarini qalbini kasalliklarini va bulardan kelib chiqayotgan og'riqlarni olloh unga unuttirib qo'yadi uning qalbiga uni davolash hissi ham kelmaydi hech keyin endi yani hayoli bir chekkiga ham kelmaydi men tuzatishim kerak bu kasalliklarni degan narsa balki aytdiku o'zidan birdaniga mevali daraxt yasab yoki aytdiku o'zidan shu darajadaki umar yasab oladi o'zidan umar yasab oladi degani anhu mana umar endi haqqi qanaqa qattiq bo'lgan hech kimni ayamagan so'kkan hammani urgan to'g'rimi ana deydi umarga o'xshayapman men deydi kerak bo'lsa umar nima uchun qilgan sen nima uchun qilyapsan umar kimni qilgan sen kimni qilyapsan o'ylamaydi uyog'ni uni davolash xayoliga ham kelmaydi deyapti mana o'z nafsini illatlarini kasalliklarini ketkazishni işte, harakatini ham qilmaydi bu uni borib borib sha buzilib halok bo'lishligiga olib keladi bu odam kasal kasal bo'lganda ham og'ir kasal bilan kasal deyapti ya'ni uncha munchaham emas sezmaydi si shu darajadaki uning kasalligi uni talofatga olib ketyapti u esa kasalligini bilmay yuribdi bilmaydi o'zini kasalligi men sog'man deb o'tiraveradi buni misol uchun aytsak ko'ryapmizku bugun mana virus tarqaganda peshonasiga haligi haroratni o'lchaydigan apparat tutib ko'ryaptid sen kasalsan deb qo'l oyog'ini bog'lab olib ketyapti dod deb qolyapti odam men yani kasal emasman deyapti yo'q sen kasalsan deb olib ketishyapti demak rostdan odam o'zini bilmaydi kasalligini a olib borib tekshirsa kasalligi chiqib kelyapti ichidan rostdan h ha qalbiy kasalliklar ham shunga o'xshaydi hamma o'zini sog'man deyveradi qalbini bunday qur'on sunnatga solib tekshirib ko'rsangiz kelib chiqadi uni kasalligi kasalligiyani uni davolash xayoliga ham kelmaydi o'zim kasal emasman degandan keyin qanday davolash xayoliga keladi uni bu eng ommaviy uqubatlardan va xos uqubatlardan demak inson o'zini kasalligini bilmasligi kasalligiga qo'shimcha bitta jazo unga u mana shuni aytyapti katta bitta jazo bu insonga kasallikdan maqsad qalbiy kasalliklar ya'ni endi inson o'zini e'tiborsiz qo'yishdanda unga qanday katta jazo bo'lsin olloh shunday qilib qo'ygan uni o'ziga o'zini e'tiborsiz qilib qo'ygan o'zini zoya qiladigan qilib qo'ygan o'z manfaatini unutadigan qilib qo'ygan dardini ham davosini ham unga olloh esidan chiqartirib qo'ygan o'ylamaydi meni dardim nima dardimga davoyim nima saodatim sabablari nima yutuq sababi nima solihlik sababi nima abadiy hayotim doimiy ne'matga kerak bo'lgan narsalar sabablar nima o'ylamaydi ui xullas kim mana shu o'rinni agar tammul qilsa tadabbur qilsa unga aniq bo'ladiki aksar xalq o'zini o'zi unutib yuborgan haqiqatdan ham bilmaydi o'zini kimligini zoyi qilgan o'zini aytdikku bugunoyatini tafsirida odamzodni ilmdan yetgan joyi shu degani hozir odamlardan chiqib hayotga kelishdan maqsading nima deb so'rasangiz kimdir uy kimdir moshina kimdir yaxshi ko'rgan xotiniga uylanish kimdir bir mansabiga egallash ana shular o'zligini unutganligidanda aslida biz aytdikku olloh koinotni inson uchun yaratadida insonni hayotdagi eng ilm yetgan joyi shu bo'lib endi qishlog'i yoki bitta moshinasi uyi mansabi yoki haligi vatani qanaqa gap bu ana yani, shuni aytyapti olloh insonga o'zligini unuttirib yuborganni alomati odam shu saviyasi past himmati past orzu havasi past bo'lib qoladi ana shunaqa o'zini o'zi keyin nafsini zoya qiladi va ollohdan nasibasini ham qiladi keyin ya'ni ajr savob degan narsalarni arzimas narsaga sotadi o'zini shuncha olloh berayotgan unga fazilatlarni va aldangan savdo bilan savdo qilib sotadi ya'ni aldangan savdo degani masalan bitta odam bir ming so'mlik narsani olib borib laqmalik qilib bir so'mga sotib kelsa ana shuni bayul g'obin deyiladi aldanib sotib qo'ydi bu odam bittasi uni chuv çu tushirib ketdi ya'ni aytmoqchiki inson ham hayotda ana shunaqa qilib o'z hayotini sotib yuradi o'zi bilmaydi arzimas narxga bu qachon ayon bo'ladi odamga ya'ni savdoda aldangani o'layotganda ayon bo'ladi xuddiki mana dunyoviy savdolarda ham qachonki savdo pishib bo'lib keyin bozorga borib qo'lingizdagi narsani aldanib sotib qo'yganingiz ayon bo'ladiku narxni ko'rganizda ana shunga o'xshab inson ham o'layotganda keyin unga ayon bo'ladiki ey men shuncha narsani hayotimni zoyi qilibmanda behuda narsalarni evaziga deb keyin o'layotganda de ayon bo'ladi va eng tamomiy ko'rinishda zohir bo'lishi bu aldanganligini yo muttag'obu qiyomat kunida ayon bo'ladi qiyomat kunini nomlaridan biri qur'onda kelgan nom bu tog'obun deyiladi qiyomatni g'ubun degani savdoda aldanish qiyomatda mo'min bo'lsin kofir bo'lsin dunyoda aldanganlik hissi keladi unga to'g'ri kofirda ko'proq bo'ladi bu his bu mo'minda kamroq bo'ladi misol tarzida aytsak mana hozir men bozorga borsamda yuz so'mlik narsani sakson so'mga sotib kelsam aldanganlik hissi bo'ladi to'g'rimi endi lekin kamroq enditasavvur qiling bitta odam yuz so'mlik narsani bir so'mga sotib kelsa u achib ketadimi ichlari battar qiynaladi to'g'rimi ana shunga o'xshab qiyomatda ham hamma tag'obun hissini his qiladi nima degani ekan u aldanish hissini mo'min bo'lsin kofir bo'lsin faqat mo'min ozroq kofir ko'proq mo'min ham masalan dunyoda zoya qilgan vaqtlari borku zoya qilgan pullari bor zoya qilgan kasbi hamma narsasi bor ya'ni ana shuni hissi keladi insonga eh shuncha vaqtlarni zoya qilgan ekanman deydi dkofir qo'yaverasiz ichlari yemirilib ketadi uni ya'ni shuncha narsalarni zoya qilgan ekanman ana shuning uchun qiyomat nomlaridan biri ytn ya'ni ziyon ko'rganlik kuni ya'ni ziyon ko'rish ayon bo'lgan kun qiyomat nomlaridan biri bandaga o'shanda savdoda aldangani ayon bo'ladi nima u savdo bu dunyoda o'z nafsiga qilgan savdosi va oxirat uchun qilgan tijoratida aldangani ayon bo'ladi chunki har bir banda bu dunyoga tijorat uchun kelgan qayerga tijorat oxiratga tijorat uchun bu dunyodan olamizda oxiratga sotamiz yani ana shu uchun kelganmiz biz dunyoga ziyon ko'rganlar o'zlaricha o'zlarini ular foyda ko'rgan kasb qilgan deb o'ylaydi ya'na aytdikku masalan hozir bir inson yoshligida toat ibodatda yursa jihodda yursa masalan hijratda yursa ey gulday davringni zoyi qilib yuribsan deydi ko'ryapsizmi u asli o'zicha aslida u foyda ko'rib yuribdi yoshligidan maishat qilib bilmaydiki asli u ziyon ko'ryapti asli manau jihod qilib yurgan odam yosh guldek haligi o'nguridan bilguri ochilmay o'lib ketsa ham u odam ziyon qilgan yo'q asli foydani o'sha qilyapti lekin u o'zicha u o'zini foyda qilyapman deb o'ylaydi kasb qilayotgan odam i dunyo topayotgan odam deyapti ular hayot dunyoni va undagi nasiba lazzatlarni oxirat evaziga sotib oldilar oxiratni berdida dunyoni oldi ular oxirat va oxiratdagi nasibasini sotdilar va ular hayot dunyoda pokizalarini ketkizib bo'ldilar bu ham oyat aslida qiyomatda kofirlarga sizlar hayot dunyolaringda yaxshi hamma maishatlaringni qilib bo'ldinglar tugadi sizlarniki bu yerda yo'q endi sizlarga deydi dunyoda qancha yesa odam shuncha oxiratdan nasibasini yeyotgan bo'ladi kamaytiradi ya'ni shunchalik dunyoda lazzat qilgan sari oxiratdagi lazzatini kamaytirgan bo'ladi o'shanga rozi bo'ladi ular shunga xotirjam va ularni bor say harakati ham shu dunyodagi lazzatlarni hosil qilishlikka sotadi oladi tijorat qiladi hamma narsasi shu uchun xullas shunday qilib ular oxiratini sotadi o'tkinchi dunyosini evaziga va nasiya oxiratni sotadi naqd dunyo uchun chunki oxirat narsa edi almashadi demoqchi ya'ni va g'oyib narigi dunyoni sotadi naqd deb turib shu dunyo uchun bu ya'ni adashgan odamlarni yo'li ular aytadiki ana shu puxtalik deb o'ylaydi ya'ni naqdtini oldikda har kim bor edi kim yo'q edi dunyoda inson bir joydan masalan nasibasiz qolib ketishi mumkin kimga yetadi kimga yetmaydi hali u deb lekin oxiratdan hech kim nasibasiz qolib ketmaydi kimga yetadi u kimga yetmaydi deb a shuning uchun ham u fikr noto'g'ri bu ya'ni ha olib qol ertaga hali kim kiradi kim kirmaydi u jannatga degandan bu o'zicha bu aqllilik qilsa ham aqlsizlik bu mana bir shoir aytar ekan arablarda johil shoirlardan <laughs> johillarni qonuni bu sen ko'rganingni ol eshitganingni qo'y deydi ya'ni oxiratni ko'rdizmi eshitdizmi eshitdiz dunyonichi ko'rdiz nima deydi u kelib sizga dunyoni ol ko'rgan narsangni ha eshitgan narsanni qo'y deydi qanday qilib men deydi hozirimni naq dunyoyimni ko'rib turilgan bu dunyodagi hayotimni sotishim kerak g'oyib diyor uchun nasiya bo'lsa hali u deydi ya'ni narigi dunyoda bo'lsa hali u deydi kim biladi hali qachon boramiz bu yerga deb shuni keyin sotadi oxiratini ya'ni endi shunga qo'shimcha yana iymon zaifligi qo'shiladi yani, u o, ya'ni o'zi ishonchi zaifda u nargi dunyoga yana shunga qo'shimcha shahvati uni chaqirishi quvvati qo'shiladi yani, kuchi shahvat kuchi yana o'tkinchi dunyo muhabbati qo'shiladi va o'z jinsdoshlariga o'xshashlik qo'shiladi ya'ni oshnalariga bunday odam qaraydi yonida yigirmata odam dunyoda maishatini qilib yuribdi e menga nima deydu u men ham deyd shu dunyoda de de. maishatimni qilib qolay de de. gic deydi ular ham uni g'ijgijlaydi ey qo'ysangch deydi de. maishatingni qilib qol shu dunyoda deb de. ana yani shular hammasi bir biriga qo'shilib oxiri nima qiladi demoqchi de. inson oxiratini sotadi dunyosiga ega bo'lishlik uchun aksar haloyiq mana shu tijoratda ziyon ko'rgan shuning uchun ham ya'ni oxiratni yani, sotib qo'yadi aksar odam olloh subhana taolo oyatda aytadi ana o'shalar hayot dunyoni oxiratni evaziga sotib olgan demak yuqorida aytilingan gap majoziy gap emas haqqoniy kim dunyoga kelsin tijorat uchun keladi olloh sinaydi dunyoni sotasizmi oxiratni sotasizmi olloh aytyaptiki adashganlar nima qilar ekan oxiratni sotar ekan dunyo evaziga ulardan azob yengillatilinmaydi ularga yordam ham berilmaydi yana o'shalar haqida olloh taolo aytgan ularni tijoratlari foyda ham bermadi ular hidoyatlanmadilar ham endi bu yerda e bir narsani tushunaylik oxiratni sotayotgan odamlarni nima undayapti oxiratni sotishga dunyoni evaziga oxirat hali biri kelmayotgani masalan bir ming to'rt yuz yildan beri oirat deyiladi to'g'rimi payg'ambarimizga qur'on tushgandan beri hali ham bo'lgani yo'q oxirat bu narsa odamni aldaydi bir ming to'rt yuz yildan berini oxirat deysan bo'lardi bo'lsa bu shu hali yana qancha bor unga deydi endi mana shu his ketkizish uchun bugungi kundagi haligi iqtisoddagi bank sistemalari qo'llayotgan bir narsani his qilish kerak ba'zi bank sistemalari borki masalan umr bo'yiga kreditga beradi to'g'rimi bir narsani sizga masalan uyni beradi yoki bir moshinani sizga umr bo'yiga kreditga beradi bo'lib bo'lib to'lashlingizga aslida siz o'ylaysizki uni chuv tushirdim men deb o'ylaysiz chunki yigirma yil o'ttiz yil ungacha pulni qadri qolmay ketadi deb o'ylaysiz ungacha yoki estemol bankni o'zi yo'q bo'lib ketadi deb o'ylaysiz yo'q ular sizdan aqlli fikr qiladi sizga o'xshagan bir mingta odamdan yuz so'mdan olib olsa ham umr bo'yi berasan deb naqd pul chiqadida qolgani o'zi keyin teging kelib turadi ko'ryapsizmi inson ham ana shunaqa fikrlash kerak aqlli bo'lsa dunyo o'zicha masalan o'ylasa hamki odam e bir yarim ming yildan beri dunyo tugaydi deysan ha dunyo tugagan yo'qku desa unaqa o'ylama sen qara mana oddiy bitta bankda qanaqa qilishadi mana ha o'shani nasiya bo'lsa ham beradi chunki biladiki bir kun baribir foydasi keladi unga keyin kerak bo'lsa o'shani o'zini to'lamasa qaytarib ololadimi uyni beradida agar to'lamasa qaytarib qaytariboladi moshinani beradida to'lamasa qaytarib oladi qaytaroladi xuddi shunga o'xshab inson ham olloh uchun bersa bir narsasini hech narsa yo'qotmaydi eng kamida o'sha narsasini foydasini dunyoda oladi hali o'zi hech qachon inson yo'qotmaydi ya'ni xullas ana shu inson tijoratchi bo'lib fikr qilib ko'rish kerak oxirat bilan dunyoni agar ana shunaqangi tag'obun kuni kelsa kelsaky ya'ni o'sha zarar ko'rilganlik sarhisob kunida biznesda ham bunday o'tirib sarhisob qilasizku qancha foyda qildik qancha zarar qildik deb ana o'sha tag'obun kuni qiyomatda hammani tijorati sarhisob qilinadi ana shunda insonga ziyoni ayon bo'ladi keyin yani. bu tijoratdan nimalarni ziyon qilganligi nafslari unga chilparchim bo'lib uzilib uzilib ketadi shunda ya'ni ich itini yemirib qo'yadida inson afsus chekkanidan endi tasavvur qilavering chunki hozir aytyapmizu bugun dunyoda bir katta biznesmen ishi orqaga ketib qolsa hech kim uni jahannamga otmaydi dunyoda bor mol mulkini yo'qotadi xolos lekin shunga ham biznesi orqaga ketganlari qanchasi yuragi to'xtab qolyaptimi yuragi qisib qolyapti biznes orqaga ketganidan endi tasavvur qilavering oxiratda shunday qarasangiz dunyodagi biznesiz rasvo bo'lgan savdoyiz endi shu bilan rasvo bo'lib qolsa ham mayli edi endi siz do'zaxga ketyapsiz qanaqa bo'ladi u ana shunda deyiladi insonga nafsi parcha parcha bo'lib itidan yemirilib ketadi do'zaxga kirmasdan o'zini o'zi tamom qilib qo'yadi odam endi o'lsa qanidi yuragi ushlab o'lmaydi hamda o'lmaydi ham bu dunyoda o'lib qoladi qutuladi mayli ammo endi foyda ko'rganlar bo'lsa musulmonlar ya'ni amal qilganlar ular foniy dunyoni sotdilar boqiy dunyo evaziga ya'ni boqiyni oladilar arzimas dunyoni sotdilar nafis ya'ni qimmatbaho dunyoga almashdilar haqir dunyolarni berdilar buyuk dunyoni egallash uchun chunki bular aytadilarki bu dunyoni o'zi hammasini avvalidan oxirigacha olib qarasang ham ollohni oxiratdagi ollohni diyorini oldida olinayotgan nasibaga u almashilinmaydi to'g'rimi dunyoni hammasini hisoblasangiz ham endi biz bir banda bo'lib turib bu banda bo'lib turib dunyoda erishgan narsamizni qisqagina zamonda bir uyxlagandagi g'aflatdek narsani oxiratdagi boqiy diyorga nisbatan hech vaqoga teng kelmaydigan narsani qanday almashishimiz kerak ya'ni aytmoqchiki dunyoni o'zi yaralgandan yo'qolib ketguncha olib oxirat pallasiga qo'ysangiz hech qancha narsa bosmaydi to'g'rimi endi shu dunyoni ichida sizni o'zingizni nasibangiz bor kichkinagina u nima ham nasiba bo'lardi oxiratni oldida deyapti dunyoni o'zi shundoq pallaga qo'ysangiz oxiratni oldida hech narsa emas shuning uchun ham alloh taolo aytgan mana mahshar kunida odamlarni mahsharga yig'amiz ular dunyoda bir soat o'zaro shu tanishib turgandek bo'ladilar ya'ni bu faqat mo'min emas kofirlar ham shunaqa his qiladi bir uxlab turgandek aslida biz hozir o'ylaymizki uyg'onib ketsak kecha ko'rgan tushimiz tush ekan deb o'ylaymizku kechqurun tushimizda ko'rib chiqqan narsa uzun voqealar bo'lgan bo'lsa ham lekin bir necha soniyada ko'rib qo'yamiz gohida to'g'rimi shuni qiyomatda

Yani, qiyomat qachon bo'ladi deb sizdan so'rashadi siz uni zikridan qayerda ham bo'lardingiz ya'ni qayerdan ham bilardingiz uning ilmi robbingizga siz uni qo'rqaydigan kishilardan ogohlantiruvchi xolossiz ular u kunda qiyomatni ko'rsalar dunyodan bir tushlik vaqtida yoki bir zuho vaqtidagina turgandek bo'lib qoladilar yuz yil yashagan bo'lsangiz ham ertaga tirilganinizda xuddiki bir zuhodan peshingacha peshindan asrgacha uxlab olinadigan vaqt borku ana shu vaqtdagina yashagandek his qilib qoladi odam o'zini endi shu odam aldanganini his qiladimi shunda oxiratini sotgan bo'lsa agar men shu bir uxlab turib olguncha bo'lgan vaqtga almashib yuboribman shunaqa diyorda deb aldanib qolganligini his qiladimi ana shu haqiqiy tag'obun ya'ni odam ziyon ko'rganligini his qilishligi yana boshqa bir oyatda olloh taolo aytadi Ma illa min min nahar. ular va'da qilingan kunni ko'rganlarida kunduzidan bir soatgina turgandek bo'ladilar bir soat aslida yani ana shu oyatlarni hammasida haligi aytganimizdek vaqtni nisbiyligiga ochiq dalolatlar bor vaqt nisbiy narsa bugun dunyoda e bitta jannatga kirish uchun yuz yil qiynalib yashash kerak ekanda deb senga yuz yil ko'rinsa ham oxiratga borsang oxiratga nisbatan ko'rasan bir soat bo'lib qoladi deyapti olloh bir soat bo'lib qoladi bu narsani aytdikku katta katta fiziklar albert enshteynga o'xshaganlar isbotlab ketdi nisbiylik degan narsani siz masalan yorug'lik tezligida ketaversangiz qo'lingizda soat bo'lsa sizda soatni strelkasi chiq bir soniya o'tganda yerda bu yerda bir, bir yilda o'tib ketgan bo'ladi ko'ryapsizmi a buni qur'onda bizga dunyoni ana shunday his qilishimizni buyurgan yuz yil qiynalsang ham degan yuz yil jannatga kirishlik uchun ertaga o'lib ko'rgin oxiratga borgin bir soniya bo'lgandek tuyuladi senga u hech narsa ko'rmagandey bo'lasan a endi yuz yil mashat qilgan odam nimani evaziga jahannamga tushayotganini ko'radimi shunda yuz yil mashat qilsada endi bitta odam dunyoda oxiratini sotsada qarasa o'sha haligi soatni strelkasi chiq bir soniya o'tganligicha mashat qilganini evaziga abadiy jahannamga ketyapti endi haqiqiy g'ubnmi aldanishmi haqqoniy ziyon ko'rish mana shu narsa mana alloh taolo aytgan deydi qiyomatda odamlarga yerda necha yil turdinglar qarang ulardan olloh ularni o'zidan so'rayapti toki endi ollohga nisbatan shunday demasligingiz uchun yoki maloikalarga nisbatan shunday demasligingiz uchun ular o'zi javob beradi mana qarang bir kun turdik yo ya, yarim kun turdik bu majoz emas shuni bilib oling siz ya'ni masalan yoshlik besh kunda o'tib ketadi deb majoziy tarzda de gapiramizu dunyoda unaqa emas bularhaq haqqoniy ana shunaqa tushunadi oxirat kunlariga nisbatan dunyo kunini tezligini shunday qaraydida bir kun yo yarim kun turdik deydi keyin o'zlari ham shak qilib qoladida biz bir kun yarim kunda shuncha ish qilib yubordikmi shug uchun keyin ollohga aytishadiki fasalil fasa sanovchilardan so'ra ey robbim deyishadi ya'ni biz bilmayapmiz qancha turganimizni bilasizmi sanovchilardan malokalar bor masalan boshqa o'shalardan so'ra deydi qola olloh nima bo'lganda ham juda oz turdinglar sizlar hisobingcha yuz yilmi yoki malokalar hisobi bo'yicha bir kunmi nima bo'lganda ham juda oz turdinglar agar bilsanglar ha endi shunda dunyoda bilish kerak o'sha yerga borib bilishdan avval shunda foyda beradi insonga va yana olloh aytadi u kunda surga dam urilganda biz jinoyatchilarni u kunda mahsharga kum ko'k holda yig'amiz ya'ni haligi go'rda urilaverib urilaverib yuzi ko'kargan ko'zi ko'kargan bo'ltiriladi zo'rqo degani yoki qiyomat dahshatidan ko'karib ketgan bo'ladi odam masalan qattiq qo'rqsa ko'karib ketadiyu ana shunga o'xshab qiyomatda ko'karib inson mahsharga chiqib keladi xuddiki haligi onani qornidan tug'ilgan chaqaloqqa qarasangiz ku'n ko'k bo'lib chiqib keladiyu hammasini qornidan qop qora bo'lib ana shunga o'xshab kofirlar ham go'rda urilgan turtilgan ko'm ko'k bo'lib mahsharga chiqib keladilar o'rtalarida shivirlashadilar shu o'n kundan boshqa turmadinglar shekilli dunyoda o'n kun turdinglar turgan bo'lsanglar biz yaxshi bilamiz ularni o'shanda eng amsali to'g'ri topuvchisi sizlar bor yo'g'i bir kun turdinglar deydilar ya'ni bugungi kundagi mana bu vaqtni hisoblaydigan aqllilar borku o'shanda baribir ularda ham ana shunaqangi aqllilik bo'ladida odamlar chiqib o'n kun turdik yigirma kun turdik qilayotsa chiqadida bitta ana shu fizikimi masalan bitta yoki astronomimi hisoblab beradida o'sha yerda ham turgan bo'lsanglar bir kun turdinglar oxirat hisobi bo'yicha deb masalan matematik uslublar bilan amsali deyapti amsali degani ya'ni aqoli eng aqllisi o'shanda hisoblab beradi qancha turganini nisbiylik bilan ya'ni oxiratga nisbatan dunyoda sizlar bor yo'g'i bir kun turdinglar deb hisoblab berishadi nima bo'lganda ham xullas mana oxirat oldida dunyo kunlari unga nisbatan juda judayam bir arzimas kun ekanligiga bular dalil bunga o'xshagan o'nlab oyatlar bor qur'onda shuning uchun ham aytamizku nisbiylik nazariyasini eynshteyn isbotlab ketgan deyiladi asli qur'on aytib qo'yibdi uni endi faqat unga tan olish kerakda uni tan olmaganda nima qilasiz endi ko'pinchahozir ba'zi musulmonlarda shubha borki shu qur'onda aytilgan bo'lsa nima sizlar ertaoq ochiq aytmadinglar enhteyndan avval deydi shuni bilib oling eynshteyndan avval aytgan taqdingizda ham sizni tan olishmaydi baribir qancha qancha kashfiyotlar bor eynshteyndan avval musulmonlar aytib qo'yganun tan olishmaydi u narsani u kofirlar o'zlaridan chiqqanini tan oladi faqatun xullas mana bu haqiqat bu dunyoda ana shunaqa qiyomatga yo'liqqanda ko'riladi ular dunyoda kam turganligini biladilar va ularni keyin oldilarida bu dunyodan boshqa dunyo borligini biladilar u haqiqiy hayot diyori o'sha yer biz hozir tushda yashayapmiz u hayot endi keladi ani haqiqiy boqiy diyor o'sha yer ana shunda keyin ular ko'radilar qanday katta aldanganliklarini ya'ni dunyo hayotida foniy dunyoda qanaqangi aldanganliklarini oxirat boqiy dunyo evaziga shuni almashganliklarini oxiratni sotib shu foniy dunyoni olganligini ko'radilar yoki bu yerda jumlani yuqoriga bog'lasak ya'ni biz mo'minlar haqida gap boshladiku yuqorida ya'ni dunyosini sotgan oxirat uchun o'shalarni gapiryapti ekan bu yerda aytyaptilarki mo'minlar ertaga aldanish kuni ya'ni aldanganlik zohir bo'ladigan kun qiyomatga borganlarida ko'radilar ular boqiy diyorni foniyni evaziga olganlar o'tkinchi dunyosini evaziga va ular haqiqatda puxta tijoratda tijorat qilganlar yutganlar tijoratda ya'ni ular ahmoqlarni tijoratlariga aldanmaganlar ana o'shalarga u kunda hamma aldanayotgan kunda tijoratlari foyda qilganligi ayon bo'ladi nimalarni sotib olganliklari ularga miqdori ana o'shanda ayon bo'ladi xullas bu dunyoda hamma tijorat qiladi kimdir sotadi kimdir oladi hamma tijoratchi rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda aytganlaridek hamma odam erta tongdan ko'chaga chiqadi kimdir borib o'zini shaytonga sotadida halok qilib keladi kimdir borib o'zini nafsini ollohdan sotib oladida ya'ni qutqaradida ozod qiladi jahannamdan bu hadis bu shunga o'xshtiiganki go'yoki masalan erta tongda hamma ishga chiqib ketaveradiku qarasangiz ko'chalar odam g'ij g'ijh hamma yoqda hamma ishga ketyapti bozorga boshqaga aslida ana shu narsa sizga ibrat bo'lishi kerakki hamma hozir ishga ketayotgani yo'q hamma yo do'zaxga yo jannatga ketyapti har kuni ertalab mana shunaqa ishga ketmayapti hech kim do'zaxga ketyapti hamma yoki jannatga ketyapti kimdir borib shu yerda o'zini o'zi halok qilib keladi kunduzi ertalab yo'lda chiqib ya'ni shaytonga o'zini sotib keladi borib halok qiladi kimdir borib esa o'zini qutqarib keladi ya'ni yaxshi amallarni qilib kechqurun uyga kir kirib keladi keyin o'zini ozod qiladi jahannamdan bu hadis imom muslimda kelgan hadis bu mana dunyo savdoligiga yana bitta ochiq dalil alloh taolo o'zini so'zida aytadi

olaman degan nima beradi bizga evaziga jannat beradi haqiqiy savdo qilar qildarkanmizmi dunyoga savdo uchun kelganmiz mana shuning uchun aytyapmizku so, ertalab uyingizdan savdoga chiqib ketayotganda bozorga savdo ketayotganingizniemas bozorga savdoga jannatga savdoga ketayotganingizni his qilib chiqishingiz kerak siz o'zi dunyoga savdo uchun kelgansiz mana endi shu uchun inson jonini qizg'anmaydimi endi molni qizg'anmaslik kerakmi sotib qo'ygansiz olloh yo'lida urushadilarda o'ldiradilar o'ldiriladilar ya'ni o'zlari o'ldirib kofirlarni jang qiladilar kofirlar ularni o'ldirsa qatl bo'ladilar chunki jonni sotib qo'ygan bu ollohni zimmasidagi haq u ya'ni bu savdo tavrotda ham injilda ham qur'onda ham qaysi dinda bor ekan o'lib ketish deydiyu uchala dinda ham bor mana sen yo to'rtinchi dinni olib kelganmisan qanaqa din seni dining alloh aytganki hamma dinda bor bu narsa olloh mo'minlardan jonini ham molini ham sotib olib qo'ygan ya'ni beraveradi olloh uchun jonini ham berib beruboradi molini ham kim ham ollohdan ahdiga vafoliroq ya'ni dunyoda birovga bir narsani sotsangiz qo'rqasiz endi pulini berami yo'qmi deysiz ha endi allohdan qo'rqmang deyapti mana ya'ni ollohdan qo'rqmang degani ollohdan ahdda vafosizlikdan qo'rqmang olloh vafo qiladi ahdiga kim ham allohchalik vafodor xursand bo'linglar baylaring bilan savdolaring bilan mana ana shu buyuk yutuqdir mana shu tijoratdan bizga birinchi beriladigan naqd mukofot yuqoridagi ya'ni jannat u shuning uchun ham ey kasodga uchragan odamlar tijorat qilinglar agarda mana boyishni istasanglar jannat sotib olinglar va endi bu narxga qudratlaring yetmasa ya'ni jannat sotib olish uchun hozir bizdan nima berilishi kerak ekan nafs va mol to'g'rimi aytaylik buncha pullaring yo'q bo'lsa endi cho'ntakka qarab olasizku bozorga borsangiz birish, ham bir narsani jannatni sotib olishga agar unaqangi jonni berish molni berishga kuchingiz yetmasa yana boshqa bir narx ham qo'yilgan kambag'allarga uni qarang o'shani qiling hech bo'lmasam o'sha tijoratni narxini bering uki mana u sifatlar attaibun al abidun al hamidun assaihun

gunohlarizdan obidlardan bo'ling endi ibodatni bilamiz uni qirrasi ko'p ollohga hamdu sano aytuvchilardan shukur qiluvchilardan bo'ling ya'ni sayhun ro'zador deyilgan bir tafsirda bir tafsirda sayhunni ilm tolibida de, e, hijrat deyilgan sayohat ilm tolibi bo'ling yoki bo'lmasam hijrat degani sayhni shunaqa ma'nosi ham bor yoki ro'zador bo'ling ruku sajda qiluvchi bo'ling nafl ibodatlarni ko'paytiring amru maruf qiluvchi bo'ling nahiy munkar qiluvchi bo'ling ollohni hududlarini himoya qiluvchi saqlovchi bo'ling ana endi bu ikkinchi narx hech bo'lmasa mana shuni qilsangiz qilsangizmo'minlarga xushxabar demak bozor hammaga yetarli ya'ni agar siz unaqa yuqorida aytilingandek jonlarizniyu mollaringizni berib yuborishga kuchingiz yetmasa mayli unda

zalikum lakum in kuntum ey iymon keltirganlar men sizlarni bir tijoratga yo'llayminm alamlik azobdan sizlarni qutqaradigan tijoratga mana bu yerda ham qarang Alloh dunyoni tijorat deb nomlayapti demak qur'on istilohi bu hadis istilohi agar dunyoga nega kelgansan desa birov sizga tijoratga kelganman deyvering ha haligi munofiq kofirlar sizni biznesga kelgan deb tushunsin lekin maqsadi sizni olloh bilan tijoratga kelganman deganingiz bo'ladi yolg'on bo'lmaydi bu, bu? haqqoniy istilo qur'onda alloh taolo hamma oyatlarda shuni tushuntirgan hadislarda rasululloh sallallohu alayhi vasalam sizlarga men bir tijoratni ko'rsataymi deyapti olloh sizlarni de alamlik azobdan qutqaradi u bu tijoratki allohga rasuliga iymon keltirasizlar olloh yo'lida mollaringu jonlaring bilan jihod qilasizlar mana shu sizlarga yaxshidir agar bilsanglar degan borimizni ollohga berish demak mana shu tijorat evaziga nimani olamiz jannat olamiz ya'ni bu sof surasini o'ninchi va o'n birinchi oyatlari qarangki qizig'ini qarang sofni o'ninchi o'n birinchi oyatlari tavbani <laughs> bir yuzi o'n birinchi bir yuz o'n ikkinchi oyatlari bilan bir xil sofni o'ninchi o'n birinchi oyatlari tavba surasini bir yuz o'n birinchi oyati bilan bir yuz o'n ikkinchi oyatlari bilan bir xil ya'ni mazmuni maqsad qisqasi bizni mavzuyimiz nima edi aslida hozir gunohlar ana shunday bandaga bu foydali tijoratdagi nasibasini unuttirib qo'yadi g'ofil qilib odamni va odamni ziyon ko'rgan tijorat bilan mashg'ul qilib qo'yadi kasodga uchragan tijorat bilan mana bu narsa insonga jazoligi ki kifoyadir allohi mustabam keyingi mavzu ham qisqa mavzu ekan shuni o'qib qo'yamiz yana gunohning uqubatlaridan biri hozir ne'matni ketkazadi odamga ya'ni qo'linizda naqd turgan ne'mat shundoq qo'ligizdan ketib qoladi va sizga bardavom kelib turgan ne'matni kesib qo'yadi gunoh buni avval ham ko'p gapirdikku aslida ne'matlarni shukr bilan boylash kerak agar ne'matlarni shukur bilan boylaolmasangiz gunoh uni yechib yuboradi kelib gunoh uni yechibuoradi ne'mat shunaqa narsaki xuddiki boylab qo'yilgan hayvonga o'xshaydi agar uni qarab turmasangiz yechilib ketadi gunohlar ana shu hayvonni ipini kesib yuboruvchi narsa ya'ni ne'matni qarabsizki keyin qo'lingizdan ne'matlar qochib ketadi hosil bo'lib turgan ne'matni yo'qqa chiqaradi sizga davom etib kelayotgan ne'matni man qilib qo'yadi allohning ne'matlari mavjudligi unga itoat qilish bilangina saqlanadi va yo'q ne'matlari esa unga itoat qilish bilan jalb qilinadi kishidagi narsa uning toati olloh huzuridagi narsa allohga itoat qilish bilangina erishilinadi aytmoqchilarki qo'lingizda bor ne'matni saqlamoqchimisiz yoki yo'g'ini hosil qilmoqchimisiz bilingki hammasi ollohga itoat qilish bilan bo'ladi masiyat bilan erishib bo'lmaydi olloh oyatda aytganu fatul min fa uylarga eshigidan kelinglar degan tomdan oshib tushib ya'ni ollohni yani, norozi qilib ne'matga erishib bo'lmaydi faqat va faqat allohni rozi qilibgina unga masalan hayotda aytamizku ba'zida bir qiz masalan bir yigitga erga tegmoqchi bo'ladi qarasangiz yoki bir yigit bitta qizga uylanmoqchi bo'ladi shunda endi ima nima yo'l to'g'ri deb o'ylaydi ahmoqlik qilib ba'zilari o'ylaydiki agar shu qiz bilan masalan deydi yurib qo'ysam yoki u qiz ham shunaqa o'ylaydi shu yigit bilan men yurib qo'ysam keyin uyalgandan ham beradi ota onam deb o'ylaydi ko'ryapsizmi eshikda noto'g'ri joyidan keladi olloh keyin unga o'sha hayotni bergan taqdirda ham unga ne'mat emas azob qilib beradi ajrashib ketadi erga tegan taqdirda ham shunaqa qilib ne'matga erishmoqchi bo'lsang allohni g'azabini chiqarib bunaqa qilib erishib bo'lmaydi harom yo'l bilan allohni rozi qilib erishilinadi ana shunda senga keyinchalik kelsa ham ya'ni qiyinroq bo'lib kelsa ham bu ne'mat bo'lib keladi aks holda tezroq kelgan taqdirda ham u balo bo'lib keladi shuning uchun ham alloh taolo har bir narsaga sabab qilgan va uni ketkazuvchi ofat qilgan bir narsalar ya'ni bir narsalarni jalb qiluvchi sabab bir narsalar bir narsalarni botil qiluvchi ofat qilib qo'ygan alloh taolo ne'matni jalb qiluvchi sabab toat ne'matni man qiluvchi narsa ofat masiyat agarda banda ne'matni saqlashni istasa demak agarda demak olloh bandasiga ne'matini saqlashni istasa bandaga shu ne'matni rioyasini qilib shu ne'matda allohga itoat qilishlikni ilhom qilar ekan alomati shu agar sizga olloh qo'lizga bergan bir ne'matni sizga asrashni istasa deyapti shu ne'matni siz allohga shukur qiladigan qilib qo'yadi sizni agar buni olloh sizdan olib qo'yishni istasa ne'matni sizni olloh shundoq o'zizga o'zini tashlab qilib qo'yadi o'sha ne'matda ollohga osiy bo'lasiz keyin keyin olloh sizdan olib qo'yadi uni men ne'matimga osiylik qilding deydi mol dunyomi endi bu narsa masalan sog'liqmi yoki xotinmi masalan hamma narsa shunga kirib ketaveradi ilm ham kerak bo'lsa olloh sizga ilm beradi agar keyin unda mana ollohni rozi qilsangiz alloh sizga unga yana ko'paytirib beraveradi agar allohni norozi qilaversangiz gunoh qilib olloh sizni tashlab qo'yadi o'zizga tabiiy gunoh qilasizmi tabiiy gunoh qilasiz keyin olloh sizdan qolganini ham olib qo'yadi borini ham esidan chiqib ketadi mol dunyo ham xuddi shunday hamma narsa shunaqa ya'ni shuning uchun ham bir qiziqki banda biladi shu narsani ya'ni gunoh qilsa ne'matlar undan olib qo'yilishini o'zida ham boshqada ham ko'radi shuni neci marta masalan tajribalardan ko'rasizku ne'matlar gunohlar sabab qo'lizdan ketaverishini shuni eshitadi ham banda o'zidan g'oyib bir xabarlardan ham eshitadi qancha qancha odamlarni olloh ne'matini olib qo'yibdikan masiyati sabab degan gaplarni eshitadi lekin o'zi esa ollohn astda davom etaveradi qiziq narsa xuddiki u kishi bu jazolar jumlasidan istisno qilingandek ya'ni ya'nihammanikini olib qo'yabi senga olib qo'ymaydimi alloh senikini olib qo'yadi nimaga sen o'zing shuni qilaverasan sen ististon qilinganmisan yoki deyapti yoki xuddiki bu umumiy narsadan u kishi xoslangandek xuddiki bu narsa odamlarga joriy bo'ladida u kishiga ki joriy bo'lmagandek deyapti xuddiki de bu haloyiqqa yetadida unga yetmagandek bundanda kuchlik qanaqangi jaholat bo'lishligi mumkin bundanda ortiq inson o'ziga o'zi qanday zulm qilishligi mumkin hukm qilish buyuk oliy ollohgadir xullas maqsad bu fazldan e, gunohlar mavjud ne'matni ketkazadi yoki kelayotgan ne'matni oldini oladi agar ne'matni saqlab qolmoqchi bo'lsangiz yoki uni hosil qilmoqchi bo'lsangiz yo'q ne'matni allohga toat qiling nimaiki narsaga erishmoqchi bo'lsangiz o'sha narsada ollohga toat qilib erishilnadi nimaiki narsani qo'lingizda qolishini istasangiz o'sha narsada allohga toat qilib qoldira olasiz bu narsada ollohga masiyat qildingizmi qo'lingizdan ketadi bu narsa ko'p odamlarni eshitamizda telefonimni o'g'irlatib qo'ydim deydi masalan ha ana shunda bilingki o'shanda ollohga isyon qilgansiz ko'p odamlarni eshitasiz moshinamni oldim deydi masalan yoki ya, yonib ketdi deydi uy oluvdim deydi bir narsa bo'ldi deydi masalan bilingki o'shanda ollohga masiyat qilgansiz Yani, tuppa tuzuk bir kasbni boshladingiz rasvo bo'ldi bilingki ollohga masiat qildiz o'shanda nimada bo'lsa ham ilm oluvdingiz orqaga ketdi pul topayotguvdigiz orqaga ketdi nimadaki agar qo'lingizdan ketgan bo'lsa bilingki o'shanda ollohga itoat qilmadingiz ana yani, shu uchun olloh sizni keyin o'zizga o'zi uziz tashlab qo'ydida keyin o'zii gunohinigiz bilan o'zizni olloh halok qildi qo'lingizdan o'sha ne'matni olib qo'ydi ya'ni hop shuda to'xtaymiz keyingi bo'lim yana gunohning uqubatlaridan biri bandani o'zining eng foydali do'sti bo'lmish maloikalaridan uzoqlashtirishi gunohlar keyingi darsda shu yerdan davom ettiramiz allohu ala